Hürmetlik vatandaşım sizden anlavatkanınız 1. ayının 20. günü Washington'da ötküzülgen hukuk tapşırıp eliş ve Aksaray kiriş murasimida Prezident Trump'ның sözlügen nutqi onun davamı. Bu işler to'xtish kerak. Bugün muşu yerde, muşu dakikada bu işler to'xtish kerak. Biz bir devlet ularning azobi bizden azobimizdir. Ularning xiyol arzuları bizden xiyol arzularımızdır. Ularning muvaffaqiyati bizden muvaffaqiyatimizdir. Biz o'xshash yürek ve qalbga egamiz. O'xshashli bir vatanimiz var. O'xshashli ulug' bir taqdirimiz var. Bugün bu murasimda sözlengen nutuk bütün Amerikalıkka sadaqatmanlik bilen sözlengen nutuktur. Bir qancha 10 yıldan beri biz Amerikanın sanaatini bedel qilib төлөp, chet el devletlerinin sanaatini kurup çıktık, semrittik. Bu dal jungo qartılıp hürmetlik vatandaşım, dikkat qilin ha. Bir qancha 10 yıldan beri biz Amerikanın sanaatini bedel qilib төлөp, chet el devletlerinin sanaatini kurup çıktık, semrittik. Her bir xarajatni naite numussizlarcha azaytish bilan birga başka devletlerinin armiyasiga qo'shimcha mablag' ato qildik. Özümüzün chegaralarını müdafaa qilishga unamay, aksicha başka devletlerinin devlet chegaralarını qo'g'dab berdik. Amerikanın asası aslahalar qurilishi ko'nrab ko'rimsiz bo'lib ketgan turuqliq milyonlagan, milyardlagan dollarni başka devletlerinin qurilishiga xarjladik. Biz başka devletlerini boy-boyashat qildik. Aksicha devletimizning boyligi, kuchi, ishonchini yo'qotdik. Zavodlarimiz bir yurishdan taqaldi. Yoki chet ellarga zavod qo'rg'ili chiqib ketdi. Kaynida qilib qolgan milyonlagan Amerikaliklar hech kim ko'ngil bo'lmadi. Bizden o'rta burjuaziya oilalarimizning boyligi chet ellarga bulab ketildi desak bo'ladi. Boylikni butun dunyo xalqiga qaytadan taqsim qilib berdik desak bo'ladi. Lekin bularning hammasi o'tmish. Biz endi faqat kelgusiga nazar tashlaymiz. Biz bugün bu yerga to'plashib, her bir shaharga, her qaysi davlatlar poytaxtlariga, her bir hokimiyat beshidagilarga shundoq jakarlaymizki, bundan keyin biz devletimizni yangi bir xil nazar bilan boshqaramiz. Jakarlaymizki, bundan keyin biz devletimizni yangi bir xil nazar bilan boshqaramiz. Bugundan boshlab barliq masalalarda Amerika ali yo'l aladir. Bugundan boshlab barliq masala va sohalarda Amerika ali yo'l aladir. Savdo tijorat, boj elish, ko'chmanlar masalasi va diplomatiya sohasidagi har bir qarorlar va turlar Amerika ishchilari va Amerika oilalariga foydali bo'lishi kerak. Biz davlat chegaralarini qo'g'dishimiz kerak. Bizning mahsulotlarimizni ishlab chiqarib, bizning shirkatlarimizni yo'tkab ketgan, bizning ishga o'rinlashish fursatlarimizni tarmar qilgan davlatlarning bulonchiligi cheklanishi kerak. Bu nuqta albatta jungo qartildi. Bunda qo'g'dinish, gullanish va boy-boyashatlikqa elib keldi. Biz bugun barliq kuchimizni ish qilib, Amerikaliklar biz sizlar uchun kurash qilamiz. Abadiy, balki abadiy sizlarni umidsiz qo'ymaymiz. Amerika yana bir qatam g'alaba qiladi. Biron misli ko'rilib boqmagan bir darajada g'alaba qiladi. Biz davlat ichida xizmat fursatini asliga keltiramiz. Davlat chegarasini tizginlashni asliga keltiramiz. Boylik, bayoshatligimizni asliga keltiramiz. Xiyollarimiz, g'oyalarimizni asliga keltiramiz. Biz bu güzel devletimizin her qaysi joylarida yeni yol yasaymiz. Yuqori süratlik asfalt yollarni, kövrüklerini, aeroplan stansiyasi, tonnellarni yasaymiz. Tömür yol yasaymiz. Biz xalqimizni iqtisod qiyinchilikdan qutqazamiz, xizmat qilamiz. Amerika xalqining ishki qo'li bilan, Amerika xalqining amgak kuchi orqali davlatimizni qurib chiqamiz.
biz iki prensipni yol koyumuz. Yani Amerika'nın tuar mallarını setip alımız, Amerikalıklarını işgalimiz. Biz dünyadaki her qaysı devletlerinin dostluğu ve aqlanılığını izleyimiz. Lekin biz bilimiz ki, her qaysı devletler öz devletinin menfaatini birinci orunga koyuşqa tamamen hukukluq. Biz özümüzün turmuş usulünü her kandak birisiga mecburlap tanmayımız. Belki bu turmuş usulümüzde ölgülük, nur çaçqızıp, başkalarının ölgü elişiga takdim kılımız. Biz əslidəki ittifaqdaşlarımız bilan bolğan münasibətni küçəyitimiz və yenidən ittifaqdaşlıq təşkilləyimiz. Mərifətlik dünyanı ittifaqlaşdırıb, radikal İslamik və vəhimi salğıçılığı taqabül turumuz. Ta ki onu yer şardan tamam yo'qotqicha. Amerika Qo'shma Shtatlari mutlaq sodiq bo'lish bizning siyosatimizning negizidir. Devletki bolgan sadaqatimiz orqali o'zaro bir-birimizning sodiqligini bayqaymiz. Sen vatanparvarlik hissiyatiga cho'milib turganda qisman qarashlarga makan yo'q bo'ladi. Jesus bizga ta'lim berdiki, Xudoning o'g'il qiz farzandlari bilan tinchlikda birga turish nima degan ko'ngillik bir ish deydi Prezident Trump. Biz o'zimizdan o'ylaganlarni oshkorlashimiz kerak. İxtilaflarni samimiyet bilan muhokama qilishimiz lazım. Lekin baştan axir ittifaqlıqqa izlanishimiz kerak. Amerika ittifaqlashqandala bu davlat tangdoshsiz kuchga ega bo'ladi. Qo'rqmasligimiz kerak. Biz qo'g'dashga erishimiz, baştan axir qo'g'dashga erishimiz bizning nihoyat buyuk g'oyamiz bo'lishi, hatta eng buyuk xiyollarimiz bo'lishi kerak. Demek Prezident Trump nutqini shundoq so'zlayapti.